Assalomu alaykum, kanalimga xush kelibsiz. Bugun sizlarga xonim tayyorlab ko'rsatib bermoqchiman. Chorsu bozor xonimiga o'xshatishga harakat qildim. O'xshagan o'xshamaganligini kommentariyada yozib qoldirasiz degan umiddaman. Bismillahirrahmanirrahim. Xamir uchun bizga 600 gram un, 1 choy qoshiq to'la tuz solib, 300 ml muzdek suv quyib, xamir qorishi boshladim. Xamirimiz juda yumshoq bo'lmasligi kerak. Juda ham qattiq ham bo'lib ketmasin. O'rtacha yumshoqlikda xamir qoramiz. Shunaqa tekis, tiniq xamir bugunicha yaxshilab mushlab, ikkiga bo'lib, zvolachali yasab, 20 minutga tindirib qo'yamiz. Endi kartoshkalarni yuvib, mayda somoncha shaklida to'g'rab olamiz. Qorayib qolmasligi uchun 5-10 minutga muzli suvga botirib qo'yaman. Xamirni yub qaqib yoyib olamiz. Kartoshkani suvini tashab, tabga ko'ra tuz, kashnich urug'i, zira solib, 2 osh qoshiq o'simlik yog'ini ham solib aralashtirib yubordim. Kesib olgan xamirlarimiz ichiga o'simlik yog'idan surib, kartoshkali nachinkani solib, ustini yopib, qo'limiz bilan yengil bosib chiqamiz.
Listimizi yog'laymiz. Xamirlarimizni terganimizda ham har qaysisini yog'lab, ustma-ust terib chiqaveramiz. İkinci zuvalani ham yoyib, xuddi shunaqa qilib tayyorlab, listga qo'yib, 30 minutga pishirishga qo'yamiz. Ustiga tayyorlanadigan sous uchun 3 dona piyozni mayda qilib to'g'rab oldim. Tovaga 1 chumich yog' qo'yib, piyozni qovurishni boshlaymiz. Piyozni qizartirib qovurganimizdan keyin 150 gram tomat pastasi solib, yaxshilab aralashtirib yuboramiz. Ustidan 300 ml suv quyib, tabga ko'ra tuz solamiz. Qaynab chiqqanidan keyin olov pasaytirib, 10 minut pas olovda qaynatamiz. Sous tayyor. Bu arada xonimimiz ham pishdi. Kattaroq idishga salofan yoyib, tegiga sousdan solib, pishgan xonimlarni terib chiqamiz. Har qavatiga sous solib, tekislab, shu tarzda davom ettiramiz. Issiqligida o'rab, 5 minutga ustini yopib qo'yamiz. Qaylasi yana ham singib, yumshoq bo'lib qoladi. Mana taomimiz tayyor. Dasturxonga tortishimiz mumkin. Albatta tayyorlab ko'ring. Videoda qiyin ko'ringani bilan juda oson. Birinchi tayyorlashingizni o'zidayoq o'xshab chiqadi. Yoqimli ishtaha. Videoyim yoqqan bo'lsa like bosing. Kanalimga podpisatsiya bo'lmagan bo'lsangiz, podpisatsiya bo'lib, ertangi chiqadigan videolarimni kuzatib boring. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog'omon bo'ling.